Dasturimiz davom etadi. Yakunlangan haftaning yana bir muhim voqealaridan biri bu 12 fevral kuni prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasiga tashrif buyurdi. Prezident dastlab bosh boshqarmaning axborot multimedia markazi faoliyati bilan tanishdi. Ushbu markaz eng zamonaviy texnika va uskunalar bilan jihozlangan. Jinoyat va hodisalar to'g'risida tezkor xabarlar tayyorlash, brifing va matbuot anjumanlari o'tkazish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Davlatimiz rahbari bunday axborot markazi har bir boshqarmada bo'lishi kerakligini, tizimdagi o'zgarishlarni xalqqa yetkazib, aholining ogohligini oshirish zarurligini ta'kidladi. Bitta narsani hamma bilish kerak bo'ldi. Mana shu birinchi qadamda, mana shunday dargoh hamma rovdida bo'lish kerak. Har bir uchastkovoyda bo'lish kerak. Uchastkov bilan xalq kelib emas, telefonda gaplashish kerak. Yangi programma qilish kerak. Toshkent emas, hamma Samarqandda ham bu kerak. Rovdi bilan mahallani birlashtirgan programmali produkt kerak. Endi buni Olmazor, Shahantovur, Yunusobod, Mirzo katta rayonimizda uchastkavoy bay qilasiz. Agar odamlar muloqot qilsa, buni ahamiyati juda katta bo'ladi. Har kun izlanishimiz kerak. Bu faqat ogohlik emas, tarbiyaviy ahamiyati ham. Rovdida, Gomda imkoniyatlarini, qulayliklarini yana kengaytirish kerak. Informatsion texnologiyadan foydalanish kerak. Hozir hayotimizda IT hayot bor. Toshkentda o'sha rayonni o'zida yopishimiz mumkin jinoyat. Men nima uchun bugun kelyapman Toshkent shahariga? Toshkent shahrida uchastkoviylarda tezkor guruh bo'lish kerak. Uchastkoviyda tezkor guruh bo'lsa, ishimiz bir yilda mutlaqo boshqa bo'ladi. Eksperiment qilamiz. Toshkent shahrida eng qiyin rayon, misol uchun Chilonzor rayonini olib, uchastkoviy bilan xalq bilan muloqoti, yerda ham bitta aytishlik o'tirib, ertalab qaysi uydan kim norozi. Ana shundan boshlansak, bu ishimizni kelajakda umuman bu GUVD, ROVD, UVD strukturasini o'zgartirishga bizda asos bo'ladi. Adolatli asos bo'ladiki, odamlarning talabidan kelib chiqib. Hozircha bunaqa narsa Tashrif chog'ida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining shon sharaf muzeyi ochildi. Davlatimiz rahbari uni kirib ko'rdi. Muzeyda tarixning turli davrlarida jamoat xavfsizligini ta'minlash sohasining shakllanishi va rivojlanishi bosqichlari aks ettirilgan. Boshqarma shaxsiy tarkibining turli yillardagi xizmat kiyimlari, ta'bir qurollari, uskuna va maxsus vositalardan namunalar ko'rgazmaga qo'yilgan. Ushbu muzeyda 20-asrga taalluqli bo'lgan adabiyotlar va jurnallarda juda ko'p marotaba suratlari chop etilgan yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimi Sodiq Qosimovning ko'rinishi aks ettirilgan maket ham joylashtirilgan. Ma'lumot o'rnida Sodiq Qosimov Toshkent shahrida yo'l harakati xavfsizligi xizmati ilk tashkil etilgan yillar 1933-yildan 1975-yilgacha, ya'ni 44 yil davomida ishlagan va faoliyati davomida 83 marotaba rag'batlantirilgan ekan. Muzeyning alohida bo'limi ichki ishlar organ faxriylari xizmat burchini ado etish paytida halok bo'lgan xodimlarga bag'ishlangan. Shu yerda jamoat tartibi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, jinoyatchilikni jilovlash ishlarini bevosita mahallalarda tashkil etish, profilaktik inspektorlarning bu boradagi faoliyatini takomillashtirish bo'yicha yangi tizim loyihasi taqdimot qilindi. Shu kuni prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi hay'atining kengaytirilgan yig'ilishida ishtirok etdi. Yig'ilishda ichki ishlar organlarining jinoyatchilikka qarshi kurashish, jamoat xavfsizligini ta'minlash va huquqbuzarliklar profilaktikasi yo'nalishidagi ishlari tanqidiy muhokama qilindi. Huquq-tartibot idoralariga hamma sharoitlarni yaratib, eng zamonaviy texnikalarni olib berdik. Katta vakolat, kuch va vositalar bor, lekin natija kutilganidek emas. Organlar yaktil bo'lib, vertikal boshqaruvni to'g'ri tashkil eta olmayapti. Ularning ishidan xalqimiz norozi, dedi Shavkat Mirziyoyev. Jinoyatchilikni mahallalarda jilovlash, profilaktika inspektorining ish yuklamasini yengillashtirib, natijadorligini oshirish masalalariga alohida ahamiyat qaratildi. Ichki ishlar idoralarining barcha bo'g'inida qog'ozbozlik va byurokratiyani keskin kamaytirib, ish yuritishni raqamlashtirish vazifasi qo'yildi. Shu maqsadda Ichki ishlar vazirligida axborot texnologiyalari bo'yicha alohida vazir o'rinbosari lavozimi joriy etilgani ma'lum qilindi. Yig'ilishda prezident Shavkat Mirziyoyev ichki ishlar idoralari xodimlarining ish haqi joriy yilda sezilarli darajada oshirilishini ma'lum qildi. Ichki ishlar xodimlari sadoqati va jonkuyarligini men alohida rahmat deb aytmoqchiman. Pandemiya paytida
Buxorodagi ofatlar, Sardobadagi fojialar oqibatlarini bartaraf etishda yaqqol ko'rindi. Agar ichki ishlar xodimlari bizga ko'mak bermaganda edi, Milliy gvardiya bilan bu ofatdan biz bunday tez va odamlarni rozi qila olmasdik. Birinchi bu ofatga yelkasini, hayotini shunday turgan bu ichki ishlar xodimlari bo'ldi. Bu osoyishtalikni ta'minlashda tanlagan yo'limiz to'g'riligini yana bir bor isbotladi. Shu bois yana bir muhim, shu kungacha meni qiynab kelayotgan og'riqlik bir masalaga ham to'xtalib o'tmoqchiman. Ichki ishlar xodimlarining ish haqini belgilashda ularning doimiy xavf-xatarli, mashaqqatli xizmatini inobatga olishimiz zarur. Nimaga aytsangiz, jinoyatchi bilan ishlashda xavf turibdi yonida. Kunutun har qanday ob-havo sharoitida og'ir mehnati bilan el xizmatida xalqning beminnat madadkori, yaqin himoyachisi bu ichki ishlar xodimlari desak, bu ham adolatli haqiqat. Xalqimizning og'ir va sinovli kunlarida osoyishtalikni ta'minlash uchun zahmat chekib beg'araz xizmat qiladi. Shuning uchun joriy yilda barcha ichki ishlar xodimlarining ish haqi 30%ga jamoat xavfsizligini ta'minlashga bevosita jalb etilgan, sodda qilib aytganda mahallada xizmat o'tuvchi xodimlarning ish haqini 60%ga ko'tarmoqchiman. Men o'ylayman, ichki ishlar idoralari xodimlari shunga sazovor desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Yig'ilishda ayrim tuzilmalar rahbarlari lavozimidan ozod etildi. Kun tartibidagi masalalar yuzasidan Ichki ishlar vaziri, huquq-tartibot idoralarining hududiy boshqarmalari rahbarlari, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi va viloyat hokimlari axborot berdi.